Mashina Kia K5 bir oydan beri qiynayapti, qizib ketyapti mashin. Gaz qo'yilgan, gazda ochib ham, отдельно ham ishlatib ham ko'rdim. Yordam bermadi. Termostat almashdi, pompa almashdi, krishka almashdi. Расширительный bachokniki все равно yordam bermayapti. Endi bugun radiator almashtirib ko'raman. Radiator tozalangan, moyka qilingan tashqarisidan. Основной bunisi hammasi tozalangan. Probig 134 ming. Buni almashtirdim. Termostat almashtirdim. Bu prokladka pompaniki. Pompa almashtirdim. Buni основной radiator. Radiator qoldi. Radiatorni almashtirib ko'raman. Yana syomka qilib tashlayman.